خيركم من تعلم القرآن وعلمه sizlarning eng yaxshilar Qur'onni o'rganib, Qur'onni o'rgatganinglar. Qur'onni o'rganish uning mazmunlarini bilishgina emas, balki unga amal qilishlik. Mana shundagina biz eng yaxshi kishilardan bo'la olamiz. Va shuni o'rgan deganda, o'rganganimizdan keyin o'zimizni oilalarimiz, o'zimizning tanishlarimizga ko'p yaxshi narsalarni ilinamiz u, lekin eng yaxshi bo'lgan Qur'onni ilinmaymiz. Ana shuni ta'lim bersak, mana shuni o'rgatsak, iniga yaxshi bo'la olamiz. Hadisda aytilmadiki, Qur'onni o'rganganinglar afzal deb qo'ya qolinmadi. Yonki Qur'onni o'rgatganinglargina afzal deb qo'yilmadi, balki Qur'onni o'rganib, o'rgatganinglar dedilar. Ikkovi sifatga Alloh subhanahu va taolo shu hammamizni muvaffaq qilsin.